Chilonzor 2-kvartal 3 xona, 4 xona qilingan Yevro remont hamma mebel texnikasi bilan sotilayotgan uyimizni ko'rsatamiz qani ketdik. Asosiy zal mehmonxona qismida divanda o'tirib televizor tomosha qilib tursangiz bo'ladi. Kirush prixoshkamiz, bu yoqda bolajonlar yotoqxonasini ko'rishingiz mumkin. Dars qilish uchun stul shart-sharoitlar qilib qo'yilgan, o'zini garderobni shkaflariga ega. Bu yoqda keng va shinam ota-onalar yotoqxonasini ko'rishingiz mumkin. Qimmat va sifatli materiallardan remont qilingan. Umumiy maydoni 63 kvadrat metrdan iborat. Bu yoqda o'zini garderobni shkafini ko'rishingiz mumkin. Hamma xonalariga topli pollar o'rnatilgan. Bu yoqda o'zini razdelniy sanuzel qismlari joylashgan. Elektrika, santexnika ishlarigacha absolyutno noldan remont qilingan. Sovg'asiga mana bu ajoyib kir mashinasi qo'shib beriladi. Konditsionerlari ham qoladi albatta. Bu 4-xonani bolalar xonasi sifatida foydalansanglar bo'ladi, o'zini garderobni shkaflariga ega. 4-qavatdan qaraganlarda sizlarni mana shunaqa chiroyli atmosfera kutib oladi. Mirzo Ulug'bek metroga 5 daqiqalik yo'l. 1,5 ga 3 balkonimizdan unumli foydalanib oshxona qismi qilib qo'yilgan. Oshxonadagi barcha mebel texnikalar dit bilan joy-joyga joylashtirilgan. Ovqat qilganinglarda yog' hidi chiqmasligi uchun mana bunaqa razdvojnoy eshiklardan foydalanilgan. 4-qavatdan hop etib sakrab tushganinglarda uyimizning oldi fasadini ko'rishingiz mumkin. Xonadonimiz mana shu 4 qavatli domni 4-qavatida joylashgan. Bonusiga mana bu navesli parkovkasi qo'shib beriladi. Ko'chani yuzidan shundoqqina 2-liniyada joylashgan. Uyimiz narxini $93,500 so'rayapmiz. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun opisaniyada uy egalari raqamini qoldirdim.